Assalomu alaykum, Proktolog uz kanalining kuzatuvchilari. Men Tosh Boburjon Abdullayevich, proktologman. Bugun sizlarning e'tiborlaringga oldingi videoda gapirib o'tgan bir mavzuni davomini gapirmoqchiman. Ya'ni biz oldingi videomizda rekomendatsiya, ya'ni tavsiya sifatida bir mazni tavsiya qilgandik. O'rtoqlar, bu reklama emas. Bizga ko'pchilik reklama qilgan doriz, reklama qilgan doriz deb aloqaga chiqishdi. O'rtoqlar, man hech narsani reklama qilmayman. Bundan keyin ham qilmasam kerak, Xudo xohlasa. Как vrach sifatida tavsiya beraman, xolos. Man reklama bilan shug'ullanadigan odatim yo'q. Ya'ni sizga ko'rsatilgan dori bu tavsiya sifatida. Ya'ni sizda nima bo'lgandi mavzu? Agar mavzudan bexabarlar bo'ladigan bo'lsa, ozgina eslatib o'tmoqchiman. To'liqroq ma'lumot ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bundan oldingi videoni kirib ko'rsangiz bo'ladi. Shu nifedipin maz haqida gapirgan videom bor. Ya'ni o'sha yerda nifedipin maz ko'rsatganman va uni nimaga ishlatish kerak haqida gapirganman. Ozgina o'sha mavzu haqida eslatma eslatmoqchiman. U yerda nima deyilgandi? Agar sizda анальный трещина bo'ladigan bo'lsa, анальный трещина yoki анальный yoriq, orqada demak yirtilish bo'ladigan bo'lsa va siz vrachga bordingiz yoki vrachga bormasdan ham, masalan, лечение qilmoqchisiz. Bunday holatlarda agar vrachga borgan bo'lsangiz, agar sizga operatsiya taklif qilishayotgan bo'lsa, shunaqa vaziyatlarda deganman, mana shu nifedipin mazni ishlatib ko'ring. Bu nifedipin maz o'zini isbotini topgan maz. Ya'ni minglab minglab insonlarga sinalib, yaxshi natija olingandan keyin rekomendatsiyalarga tavsiya sifatida chiqarilgan. Bu o'sha доказательный meditsina asosida, bu qanaqadir o'ylab topilgan dori emas, o'rtoqlar. Bu hayolimga kelib qolib, o'zim bir kechqurun nima qilsam ekan deb o'ylab topgan narsa emas. Bu isbotlangan, tibbiyotda o'rganilgan, isbotlangan preparat, dori. Shu narsani demak rekomendatsiya qilib, tavsiya sifatida berganman, odamlarga chiqarganman. Juda ko'pchilikdan ijobiy fikrlar oldim. Haqiqatdan bu dorini ishlatib yurganlar o'zi yaxshi biladi. Mana bizni ko'rib turgan bo'lsa, xolis bo'lib shu kommentariyaga fikr bildirib ketishlari mumkin. Manda endi Telegram kanali, agar Telegram kanal bo'lganda, man sizlarga полностью qo'yib borardim o'sha odamlarni отзыв lari, ya'ni fikrlari qanaqa, nima bu maz haqida qanaqa fikr olganliklarini. Juda ko'pchilik manga bu narsani e'tirof qilgan. Endi Telegram kanal yo'qligi uchun man bu narsani qo'yib borishga imkoniyatim yo'q. Lekin shu kommentariyalar orasida ba'zi bir bemorlar negativ fikr yozishga ham demak ulgurgan. Ya'ni nima bo'lgan u yerda? San yangi dori o'ylab topdingmi, yana bir tabibmisan yoki qanaqadir pul ishlamoqchimisan, balo battar bir dunyo gaplar bor. O'rtoqlar, man hech qanaqa dori o'ylab topganim yo'q. Bu narsa rekomendatsiya sifatida kelingan. Haqiqatdan ham dorini effektivligi bor, ta'siri bor. Bu o'ylab topilgan, o'zim yasalgan bir nima narsa emas. Bu kitoblarda bor, effektivligi isbotlangan narsa. Man sizlarga bugun shu narsani isboti sifatida o'zim foydalanadigan, o'zim ishlatadigan va ko'pchilik proktologlar biladigan bir adabiyotni ko'rsatmoqchiman. O'rtoqlar, mana shu kitob, клиническая рекомендация. Man bitta kitobni misol olib ko'rsatyapman. Bu kitoblarda hammasida deyarli shu mavzu haqida yozilgan. Клиническая рекомендация, mana, 2019, Rossiyada chiqyapti. Redaksiyani Shelgin, bu Rossiyadagi o'sha ведущий koloproktolog, proktologlar hisoblanadi. Kitobda birinchi mavzulardan biri bu анальный трещина. Анальный трещина haqida ma'lumot berilyapti. Bizda mana 12-varaqda анальный трещина bor ekan. Demak, 12-varaqni ochib olamiz, o'rtoqlar. 12-varaq, 12-varaqda bizda ketyapti анальный трещина mavzusi. Анальный трещина ni davolash endi turlari, effektivligi, boshqa boshqa diagnostika, profilaktika, hammasi rekomendatsiya keladida, oxirida kelib turib, demak, mana bu yerda лечения si boshlanyapti. Лечение медикаментоз, консервативный лечение. Man ko'p gapiraman консервативный лечение, ya'ni o'sha medikament bilan davolash. Bu yoqda показания, ya'ni ko'rsatma bo'yicha nima, o'tkir анальный трещина uchun qanaqa rekomendatsiya berilyapti. Yana keyingi pastda davom etyapti: консервативная терапия с сочетанием с медикаментозным релаксация внутренний сфинктер прямой кишки. Ya'ni ruschani agar tushunmayotganlar bo'lsa, va deyapti, dorilar bilan внутренний sfinkterni relaksatsiya, ya'ni spazmni yo'qotish uchun ko'rsatiladigan dori tavsiya berilyapti. U yerda показания, ya'ni ko'rsatma nima? Острый va хронический анальный трещина. Demak, ketdi, keldi, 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 keldi va bu yoqdan boshlandi dori. Birinchisi nitroglitserin emas, 0,4 foizli emas. Bu haqda ma'lumotlar berilgan, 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 berilgan va mana bu yerda осложнение degan joyga dorini ozgina побочный действия si ko'proq. Nitroglitserin emas, organizmga sal побочный действие beradi. Shuning uchun deyapti, past tomonga kelib, ba'zi hollarda побочный effektlar ko'payib ketgan vaqtda tavsiya sifatida beramiz diltazem 2 foizli va nifedipin 0,3 foizli emas. Kamerada qanchalik tiniq ko'rindi yo'q, mana, nifedipin 0,3 foizli emas va buni ishlatish taktikasi. Bu yerda bitta narsaga e'tibor berilamiz: применение указанный препарат сопровождается заживление анальной трещины. U 65 foizdan 95 foiz bemorlarda yaxshi natija olingan deyapti. O'rtoqlar, bu narsani man o'zim o'ylab topganim yo'q, o'zimcha hayolimda mazza o'ylab topganim. Mana dori isboti kitobda. Bu клиническая рекомендация koloproktologni. Nima degani bu клиническая рекомендация? Ya'ni koloproktolog vrachlar uchun qo'llanma, foydalan degan qo'llanma. Bu qaysidir tabib yozib olgan kitob emas. Shuning uchun, qadrdon do'stlar, ayniqsa bizga negativ fikr bildirayotgan o'rtoqlar, iltimos, bu. Yana o'sha gapga qaytmoqchiman: oq narsani oqligini isbotlash shart emas. Siz ming marta "qora, qora, qora" deb kitoblar yozib, asarlar yozib chiqarganingiz bilan bu qora qorayib qolmaydi. Buni oqligi doim isbotlanib bo'lgan, oqligi oqligicha qoladi. Ikki karra ikki to'rtligini isbotlash shart emas, bu aksioma, bu isbot talab qilmaydigan mavzu. Shuning uchun, do'stlar, ko'nglingizni xotirjam qiling. Agar siz bu o'sha hozirda aytgan, ko'rsatganim, ya'ni nifedipin mazdan foydalanayotgan bo'lsangiz, bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu dori o'zini isbotini topgan. Sizda o'sha o'tkir va surunkali anal трещина da effektivligi 65%dan 95%gacha deb klinik rekomendatsiya berilyapti kitobda. Kitob bu, Boburni fikri emas, bu qaysi bir o'ylab topgan narsa emas. Xotirjam bo'lib ishlatavering. Negativlar o'zi negativda qolaversin, unga e'tibor bermaymiz. Bizdan natija topayotganlar, bizni tavsiyamizga amal qilib, yaxshi holat, hayoti yaxshi tomonga o'zgarayotganlar mana shuncha. Man yaqinda o'zi Telegram kanal ochmoqchiman, ya'ni o'sha umuman proktologiya bo'yicha. U yerda har bitta shu patsient, ya'ni bizga bemor bo'lib kelgan bemorlarni fikrlarini, именно shu dorini ishlatib olingan отзыв larini man joylab borishga harakat qilaman. Hozircha bu narsani ustida ishlayapmiz. Xudo xohlasa, uni ham tez orada hal qilib qolsak kerak. Azizlar, yana shu o'rinda gapimni so'nggisida bir narsani aytib o'tmoqchiman, ya'ni bizni yaqinda ko'rib yoki birinchi marta ko'rib turgan insonlar uchun tavsiya sifatida aytmoqchiman. Sizda agar anal трещина bo'ladigan bo'lsa, anal трещина bo'ladigan bo'lsa, analni yorig'i, sizga operatsiya taklif qilishdi. Masalan, vrachga borsangiz, "Operatsiya qilish kerak, o'rtoq", deyishyapti. Shunday vaziyatda, o'rtoqlar, siz man tavsiya qilayotgan nifedipin 0,3 foizli mazdan foydalanib ko'ring. Hech bo'lmaganda bir oy foydalanib ko'ring. Natija yaxshi tomonga o'zgarishi mumkin, balki operatsiyasiz ham tuzalib ketish ehtimolingiz bor. Bu narsani bilmay, ko'pchiligimiz bilmaganimiz uchun faqat yechim operatsiya deb o'ylab qolamiz. Manda shunaqa bemorlar bor, 10 oylab qiynalib yurgan bemorlar bor. Yaqinda ham mana singlimiz bugun ertalab manga o'sha video tashlayapti: "Doktor, rahmat sizga". Man aytdim, kanalga qo'ysam bo'ladimi desam, "Yo'q, ko'pchilik mani taniydi, shuning uchun qo'ymang, shart emas", deb qoldi. Bo'lmasa qo'yardim man kanalga o'sha insonni o'zini отзыв lari. Bu endi video ko'rinishda qancha qanchalab o'sha og'zaki murojaatlarda ham qancha yaxshi natija olayotganligimiz bu natijasi. O'rtoqlar, man ham qo'rqaman, agar kimgadir yomon narsa tavsiya qilayotgan bo'lsam, butun bir omma ko'radi bizni, butun bir xalq ko'radi, har xil joydan insonlar ko'radi. Agar bir yomon narsa tavsiya qilayotgan bo'lsam, qanaqadir insonga ziyon yetkazib qo'yishdan qo'rqaman. Shuning uchun, do'stlar, agar трещина bilan bog'liq muammolar bo'ladigan bo'lsa, eng yaxshisi, o'rtoqlar, eng yaxshisi vrachga ko'rinish o'zi aslida. Vrach qabulida bitta bo'lib, konsultatsiyadan o'tib, konsultatsiyadan keyin vrach sizga tavsiya berilgan dorilar, именно o'sha dorilar ichida spazmolitik, ya'ni shu nifedipin состав lik maz bo'lgani, bu yaxshi natijaga olib boradi. Faqat mazni o'zi emas, uni yonida endi qo'shimcha лечения lar bilan birga ketadi. Lekin o'sha mazsiz ham qiyin masalada, mazsiz трещина ni davolab bo'lmaydi. Orqadagi spazmni yo'qotmaguncha трещина hech qachon bitmaydi. Bu shunaqa narsa, orqada qisilish bo'lib turadi, tonusda turgan narsa, spazmda turgan narsa hech qachon o'zi bitib qolmaydi. Buni yumshatish kerak, buni maz bilan yumshatish kerak и плюс uni yonida qo'shimcha лечения larni davom ettirib ketish kerak. Shunday лечения bilan ham natija ololmasangiz, unda keyin ha, operatsiya qildirishga, demak, to'g'ridan to'g'ri ko'rsatma bor ekan. Agar ko'pchilik hollarda bemorlar bu tavsiya berilgan лечения miz bilan o'zini yaxshi holatga o'zgarib, operatsiyaga ham muhtojlik qolmay qoladi. Keyin yana bir narsani qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchiman. Ko'pchiligimiz "Dorini topolmayapmiz, aptekalar tayyorlab berishmayapti", dedi. Man oldingi videolarda ham aytganman, agar dori sizga zarurati tug'iladigan bo'lsa, biz sizga tayyorlab berishimiz mumkin. Azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling, yaqinlarni ehtiyot qiling. Kasal bo'ladigan bo'lsangiz, yaxshi mutaxassis topishga harakat qiling. Balki sizdagi muammo без operatsiya ham hal bo'lishi mumkin, hozirgi aytib o'tgan трещина ga o'xshab. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, sog' bo'ling, azizlar.